Yaxshi o'tiribsizlarmi? Siz yaxshimisiz? Polvon, kim bu? Bulami? Bular. Bo'ldi, tushundim kimligini. Qani turing, chipni turib oling, deb so'rashib qo'yaylik. Qani siz bilan, ha? Ha, siz bilan, ha? Tog'li kiyo kinosi bo'lganda shunaqa bo'lardi. Afsuski bu uchrashuvda ko'rsatuv, azizlar, uchrashuvda ko'rsatuvda sizlar bilan diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Hammalarga assalomu alaykum deb qolamiz. Bilasizmi, men Sharshara restoraniga kelganimda bolaligim esimga tushadi. Chunki bolaligimda ota-onam juda ko'p olib kelishardi bu yoqqa. Keyin o'sha esda olaman, yosh paytimda kelganman-da. Yaqinda so'raganim shu Sharshara restorani qayerda edi yoshligimizda boradigan deb. Mana bugun ko'rsatuvga mana shu restoran tanlanganiga kelish yana bir bor nasib qilgan ekan. Bu Sharsharani ko'rib bolaligimni yodga oldim va bolaligimdagi ko'rgan filmimni bitta joyini o'xshatib yubordim. Qo'rqib ketdim, rostdan suvga tushib ketaman deb. Yo'q, gaplashib olavermaysizmi? Gaplashib olaveramiz. Gaplashib olavering, menga farqi yo'q. Xo'p, kelin kuyovlarimiz qani, ishqim kuyov bo'la olmasmidi? Yo'q, ular boshqa. Endi navbat. A, gapiring sizga. Ha, mamma. Endi navbat oliy toifali psixologimizga. E, shu gapni ham lekin 2 soat cho'zib oldingiz. Siz menga gap bermaysiz-ku. Endi ha desam tap yopib qo'yasiz, ha desam tap yopib qo'yasiz. Toba qildim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ashurbayev Daler, Toshkent shahridan. Hozirgi kunda Dubay shahrida ishlayman. Amma mashinaga o'shatdi. Ota-onam hammalarga Turkiyada yashadi, o'sha yerda ishlashadi. Meni o'zlar bilan olib ketishgan. Unashtirildingiz va to'yga 1 oy qoldi. U qizni boshqa yigit bilan gaplashib turganini ko'rib qoldingiz. O'ldirib qo'ygan bo'ladi. Hozir nega ishlamay qoldi prosta. Men tasavvur qila olmayman bu narsani. 20 yoshda ekansiz, oila qurishga tayyorman deb o'ylaysizmi? Tayyorman. Kelinni dadasi ichki kuyov bo'lasan, manikida yashaysan desa, nima qilgan bo'lardingiz? O'g'il bolaga to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Talab qilgan bo'lardim. Jim bo'lasan, men aytganimga ko'nasan deyapti-da. Jim bo'la olmasdim. Chunki qo'limdan kelmaydi jim bo'lish. Yo'q, na vaziyat to'g'ri kelmaydi menga. Unaqa bo'lmasa bo'lmaydi. Yashashni xohlamaydi bir xil bo'ldi unaqa bo'lsa. Albatta yo'q derdim. Shaxsiyatga ham to'g'ri kelmaydi-da, ichki yo'qish. Tugaydi-da bolalik shu joyda. Sizga turmushga chiqaman, lekin boshqasini yaxshi ko'raman. Siz nima qilgan bo'lardingiz? Yaxshi ko'rganingni yoniga bordi. Yoki 100 ming dollar tanla yoki sevgini desa, nima tanlagan bo'lardingiz? Ikkitasini tanlasa bo'lmaydi. 50 ming dollar bilan sevgini tanlagan bo'lardim. Ular ham o'ziga hushyor. Agar siz bitta mashhur insonga uylanmoqchi bo'lsangiz, u kim bo'lgan bo'lardi? Bog'shona qurbonova. Kimdir ijodini kuzatasiz, sizga yoqadi, u kimligini aytsangiz bo'ldi. Alisher Zoq. Alisher Zoq. Durdonada. Durdona Qurbonova yoqadi sizga. Shahzoda. Oldin ham yaxshi ko'rgan, lekin ular rostdan ham. Parizod Usmonov. Instagramda bir ko'rib kuzatdim. Mashhur inson Shahzod Sultonov. Zo'q bo'lardi. Menga siz haqingizda hech kim bilmagan nimadir ayta olasizmi? Urusha olmayman. Birinchi ajoyib javob bo'ldi. Ko'rsatuvga tashrif buyurgan psixologimiz ishtirokchilar bilan suhbatlashib ko'rib, har bir nomzodimizning talablaridan kelib chiqqan holda bir-biriga mos keladigan juftlik tanlashga harakat qildilar. So'ngida esa ularni uchrashuv maydoniga taklif qildilar. Bu galgi ko'rsatuvimizga bir-biridan ajoyib qizlar va yigitlar yig'ilishibdi. Ularda har biri bilan suhbat o'tkazib chiqdik va ularni xarakteri, dunyo qarashi va oilaga bo'lgan munosabatlarini o'rganib chiqdik. Va biz bir xulosaga keldikki, birinchi juftligimizga Xojakbar va Latofat juftligini munosib deb bildik va ularni uchrashuvga kuzatdik. Xojakbar Mavlonov 2001 yil Namangan viloyatida tug'ilgan. Ma'lumoti oliy. Xarakteri borasida gapiradigan bo'lsak, u kamgap yigit, ammo hazilni xush ko'radi. Eng katta orzusi ota-onasini doimo sog'-salomat ko'rish. Orzusidagi umr yo'ldoshi iymonli, insofli, ota-onasini hurmat qiladigan inson bo'lishini xohlaydi. Latofat Karimova 2005 yil Andijon viloyatida tug'ilgan. Hozirda O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining birinchi kurs talabasi. Xarakteri xushmuomala, o'rni kelganda hazil qilib turadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i og'ir bosiq, oilani birinchi o'ringa qo'yadigan inson bo'lishini xohlaydi.
uchrashuv maydonchamizga kiyovlikka nomzodimizni taklif qilsak ham bo'ladi Zarinaxon. Chaqiring. Siz chaqiring. Siz kelin chaqirasizmi? Kiyov bo'laman Xamat. Ey to'xting, chiroyliroq chaqirish kerak edi. Aziz kiyov bolamiz, marhamat, sizni badiiy maydonchamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Siz keling, daq keling. Ismingiz nima? Hoja Akbar. Toshkentdansiz? Yo, viloyatdan. Qaysi? Namangan viloyati. Namangan, Chortoq tumanidan. O'sha yerdan ko'rsatuvga bugun keldingiz, a? Namangan gullar shahri. Gulli chiroylisini olibsiz ekan. Bo'lajak kelin bolani ko'rinishini qay darajada tasavvur qilyapsiz? Sochlari sariq yoki qoradir? Soch uzun, qop qora. Bo'y balami pastmi? Bo'y o'rtacha. Sizdan pastroq azmi? Aha, bo'ldi. Qani chaqiramiz buni suratga qay darajada o'xshash yoki yo'qligini ko'ramiz lekin kelin bolani men ham hali ko'rganim yo'q. Kuyov bolani hozir ko'rib turibman. Siz bu yoqqa qarab turasiz. Qaraganingizda. Bolani nomzodimizga kelgan unda nima dedi? Ha, boshlaringiz. Kelin bola nomzodimizga. Mana shu badiiy maydonchamizga kelinlikka nomzodimizga kelganliklarni chaqirganliklarni. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi, siz charchamaysizmi? Yaxshi kelibsizmi? Qani, bir. Voy, bir desam qani. Ha, bo'ldi, qaror. Shoshib otdiladi. Gulni bering. Alo, aslına koyu arsile bolardı. I'll see you again. Adım adı İsminiz? Latafat. Latafat Khan. Neçi yaştasız? 18. Tasavvurdaki suratdaki kızga okşarken lan mı yok mu? Azmaz okşarken lan. Yeni demek azmaz. Siz saç kara dediniz mi? Saç kara uzun. Uzun dediniz mi? Bana sizge uzun saç. Saçını görmedim o atasın. Ha, leke şu okşarçlı demek 80%. Aha. Uzunroq kiyinadigan qiz tasavvur qildim, sochi uzun. Idealimdagi qizga ozmoz o'xsharkan. Do'stona uchrashuvlar juda ko'p bo'lgan, lekin gullar olib uchrashuvlarga chiqmaganman. Siz tasavvur qilgan yigitga necha foiz o'xshaydilar? 25%. 80 ga 25 bo'lsa 105 bo'yapti. Mani o'ylashim bo'yicha ko'rinishlari, bo'ybasi juda mos bir-biriga. Sizlar uchrashuvda bemalol gaplashishingiz uchun yomg'irda turmay, sovuqda turmay deb ichkariga joy ettirib qo'yganman. Shinam o'tirasizlar. Kelin hamda kuyov bolamiz kuzatib qolamiz. Assalomu alaykum. Sabr xon. Yomg'irlarda qiynalmayapsizmi? Azgina hayajon bosdi sizni bilaman. Oldin hech uchrashuv chiqmagandimlar. Ham uchrashuvga chiqmaganman. Azizlar, bugungi kelin hamda kuyovlarimiz bir-biriga ko'rinishlari juda mos, yoshlari ham juda mos ekan. 22 hamda 18 yosh. Bu oila qurish uchun juda ham yaxshi. Insonning yoshi katta bo'lib ketar ekan erkak kishini. Uylangiz kelmay qolar ekan borib-borib. O'shaning uchun yoshlikda uylanib olish kerak ekan. Zo'r chiqmanga siz yaxshiroq bo'lar edi. Manga bering, sokin. Yaxshiroq bo'larmidi? Shunda qo'limdan olib. Ko'rsatuv ko'rib borardim, qiziqib anketa to'ldirdim. Taklifimni yerda qoldirishmadim. Ko'rsatuvga kelishdan maqsad tajriba orttirish. Ko'rgan kechirganlarimiz tajriba bo'ladi deydi-ku. Endi menda uyalmayapsizmi? Uyalmayman-da. Bobjikka tegib qo'yay. Otiring, marhamat. Xarakter jihatdan samimiy, tez chiqib keta oladigan. Chetdan qaraganda odamovi ko'rinadi-yu, lekin suhbatlashib ko'rsangiz, ko'nglida umuman kir yo'q. Bilib muomala qiladi har bir insonga. Chegaradan chiqib ketmaydi. Menga yoqmaydigan fazilati, juda kam gapiradi, keyin uyqichiroq. Xarakteri o'ta qat'iyatli. Bitta noto'g'ri ish qilib qo'ysa kimdir yo xato qilib qo'ysa, nima deydi, kechirishga undish qiyin bo'ladimi, shunaqaroq. Lekin chiqib ketgan odam bilan juda ham yaxshi muomala qiladi. Idealingizdagi ayol kishi qanday bo'lishi kerak? Og'ir, bosiq,
ko'rinish jihatidan ham chiroyli bo'lish kerak edi. Siz qanaqa kelajakda turmush o'rtoq bo'lishni xohlaysiz? Ma'naviy jihatdan ham, jismoniy jihatdan ham, moliyaviy jihatdan ham kuchliroq bo'lish kerak. Hamma bilan chiqishib ketadi, doim tabassum qilib yuradi. O'zini sevadigan erkak toy qiz. Doim chiroyli bo'lib yurish istaydi. Keyin yo'lda ham duch kelgan joyda ko'p oynaga qarab yuradi. Hali bolacha xarakterlar bor, keyin qo'ldan ko'pish kelmaydi bo'ldi menimcha. O'qish bilan oilani eplolmaydi hozir. Turmush o'rtog'ingiz qancha oylik topishini xohlagan bo'lardingiz? Oyligi muhim emas. Erkak kishini mol yerda dedi-ku. Erkak kishini rizqi ko'chada bo'ladi. Kasbingiz haqida menga ozroq gapirib o'ta olasizmi? Kasbim neft gaz muhandisidan. Dunyo bo'yicha bo'lgan uchun til bilsangiz, o'sha ko'p davlatlarda ishlasangiz bo'ladi. Misol uchun ingliz tilini bilsangiz, Dubayda, arab tilini bilsangiz, Arabistonda, xalqaro sohada. Turmush quradigan ayolingiz kasbi bilan qabul qila olasizmi? Albatta. Bolacha o'zini ushlab tura olmasdan kulgisini bilasiz. Bunday qilib turibdi. Bolam. İşletasizmi yoki da zapretlar bo'ladimi qandaydir? Ayolim o'ziga bog'liq, ishlayman desa ishlataman. Ishlamayman desa ko'ngliga qarayman uni. Agar meni har taraflama moddiy jihatdan, ma'naviy jihatdan ham ta'minlab qo'ya olsa, ishlamaysan desa ishlamagan bo'lardim. Xiyonat bo'ldi deylik. Xo'p. Ayolingiz tarafidan. Bo'lmaydi, bo'lmasin ham. Qanday chora ko'rasiz? Avvalom bir unaqa bo'lmasin. Xiyonat qilsa kechirmayman. Bosh qiz shu bolaga tegsa, mana shu bolanchi zo'r bola qilib tarbiyalaydi. Men ham xuddi shu fikrdaman. Agar boshqasi ilintirib ketmasa qizni. Agar bu kechdi. Hozirgacha yoqtirgan insoningiz bo'lganmi? Sevgi ma'nosida. Yaxshi ko'rgan insonlarim ko'p, juda ham ko'p, lekin eng menni bitta insonni sevib ko'rmaganman. Ana shular bor, sevgi bu sevgi. Nima deganingizni siz bilasiz. Azob berguvchi. Sevgi bu sevgi, jonni olguvchi. Hayajon bormi? Hayajon yo'q. Uchrashuvga birinchi marta chiqishingizmi? Birinchi marta chiqishim. Oldin uchrashuvlarga chiqmaganman. Do'stlar davrasida suhbatlar ko'p bo'lardi. Menda ham o'sha birinchi marta uchrashuv chiqqanim sababli hayajon bo'layapti, yozgina. Qizlar bilan uncha atnashayna qilmaganim sababli hayajon bosdi. Ko'proq qizimiz savol berdilar. Qizimizni jurnalistika institutida o'qishlari ham sabab bo'ldi deb o'ylayman. Hobbingiz bormi? Nimaga qiziqasiz? Monolog o'qishga qiziqaman. Menga bir monolog aytib bermaysizmi? Kulmay qo'ygan uning ko'zlari shodliklarini aritib qo'ydim. Ajin bosgan so'lg'in yuzlari men onamni qaritib qo'ydim. Avval juda shodon yashardi, orzularini shamolga yoydim. Neki topsa ulashardi u. Men onamni qaritib qo'ydim. Maladis. Abdulhay Karimov men onamni qaritib qo'ydim degan she'rini monolog qilib aytib berdim. Juda chiroyli aytar ekan, chiroyli ovoz bor ekan, menga yoqdi. O'zingiz bo'sh vaqtlaringizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Men deyarli bo'sh vaqtim bo'lmaydi. Hozir o'qib ishlayman. Yigit kishiga 40 hunar oz degandek eshik o'rnatamiz. Ustanovchikimiz. Qolgan paytlarim ingliz tilidan tayyorgarlik ko'raman. O'qib ishlayman deyapti kuyov bola. Ustanovchik. Malades. Hunari bor odam xor bo'lmaydi hech qachon. Erkak kishi o'rganishi kerak. Ikkinchi xotin olaman desa, qanaqa fikr bildirasiz? Malades. Fikr bildirmayman. Birinchisi ham, ikkinchisi ham, uchinchisi ham, to'rtinchisi ham men bo'lishni xohlayman. Qanaq mana mana shu gapga mana savol sizga qarang. Kim bo'l aytyaptilarki, birinchisi ham, ikkinchisi ham, uchinchisi ham, to'rtinchisi ham men bo'lishni xohlayman. Qanaq to'rtta odam qanaq? Bo'ladi. Demoqchilarki, to'rtta odam o'rni bosaman. Ha. Ulardan eshitgan eng g'alati gapim, turmush qurganingizdan keyin eringiz ikkinchi ayolga uylanmoqchi, siz qanday qaraysiz deganda men rad javobini berdim. Albatta yo'q dedim. Har bir ayol qarshi bo'ladi bunga. Shunaqa javob kutgandim. Ko'nglimdagi javob oldim. Keyingi safar uchrashuvga taklif qilsam chiqasizmi? O'ylab ko'raman. Latofat 70% yoqdi menga. Oila qursa bo'ladi deb o'ylayman. Yaxshi qiz ekan. Har bir ayol kishini idealidagi turmush o'rtog'i bo'ladi. Men o'zimni idealimdagi turmush o'rtog'ini ko'rganim yo'q. Uchrashuvga chiqqaningiz uchun, vaqt ajratib, hurmat qilib kelganingiz uchun rahmat hammasiga.
Latofat va Hojakbar juftligimiz ko'rinish jihatidan, xarakter jihatidan bir-birlariga juda ham mos kelishgandi. Hatto buni suhbat davomida ham ko'rdik. Albatta bir marta uchrashuvda hammasi aniq bo'lmaydi, to'liq bo'lmaydi. Qayta ko'rishganda filmimizni yana ham yaxshiroq o'rganganimizda ma'lum bo'ladi deb qayta uchrashuvga ular kelishdi. Endi esa ikkinchi juftligimiz haqida gaplashadigan bo'lsak, tanlab olish juda ham muhokamali bo'ldi. Hattoki ayrim shunaqa noqulay vaziyatlar ham kelib chiqdi. Jamoamiz bilan bir xulosaga kelishimiz ham o'zi bo'lgani yo'q. Lekin biz oxiri bir-biriga mos keladigan juftligimizga to'xtamga kela oldik. Bu juftligimiz bizda Daler va Charos bo'ldi va ularni uchrashuvga kuzatib qo'ydik. Daler Ashurboyev 2003-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Hozirda Dubai shahrida joylashgan kompaniyalardan birida o'z faoliyatini olib boradi. Xarakteri hazilkash, hamma bilan bir xilda chiqishib ketadigan inson. Kelajakdagi orzusi Dubai shahrida o'zining shaxsiy kompaniyasini ochish. Tanlaydigan umr yo'ldoshi o'zidan 2-3 yosh kichik bo'lishini xohlaydi. Moliyaviy ahvolining ahamiyati yo'q. Charos Niyozova 2003-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Ma'lumoti o'rta maxsus, hozirda Turkiya davlatida o'z ish faoliyatini olib boradi. Charos o'z anketasida xarakteri haqida gapirar ekan, har qanday vaziyatga ko'nikuvchan, sabrli insonman deya o'zini ta'riflagan. Umr yo'ldoshi har qanday holatda u bilan birga bo'lishi va uni doimo qadrlay oladigan inson bo'lishini xohlaydi. Shaxsiy mana divanga restoranga olib keldingizmi? Yo'q, divanga kelganimiz rost. Bu restoranga hozir kiramiz, yaxshi ham emas, gap bo'lishi mumkin, lekin restoran gapini eshitdingizmi? Sizlar mana shu yerda sovuqda turib e'lon qilasizlar, lekin bo'lajak kelin kuyovlarimiz ichkarida issiqini o'tirishar ekan, shamlarni yoqib deyishdi. Nima bizga unaqa, nima ular unaqa, shu ichkarida biz ham. Chunki biz boshlovchimiz. Mayli, bizga farqi yo'q. Bo'lmasam biz ikkinchi kelin kuyov nomzodlarimizni ham mana shu qizil yo'lchamizga taklif qilamiz. Demak, birinchi bo'lib kelindan boshlab so'ram. Albatta, mayli. Hal suruling, asfaltga chiqib ketding. Hech bo'lmasa, kelamiz sizda turing. Hech bo'lmasa. Bo'pti, kelinni chaqiramiz. Assalomu alaykum. Kelib yaqin turib olasiz, yaqin turib olasiz. Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Ismingiz nima? Charos. Men sizga bitta savol beraman. Xayolingizda qanaqa yigit tasavvur qilgansiz? Boylar uzun, kachok, qora soch, ili qizil soch, sarg'i soch. Ja, uncha emas, qora soch, qora qosh. Bo'yim mendan ozgina uzun, uzun javob balandam emas. Chiroyli bo'lsinlarmi yoki chiroyli maymundan, maymundan farq qilsa bo'ldimi? 2 metr bo'lsinlar boylari, demadingiz-da. Xo'p, bo'lmasam ushbu uchrashuv yo'lakchamizga kuyovlik nomzodimizni, mana chiqarib turing, mana chiqarib turing. Taklif qilamiz. Ва, бурчоткалар. Уяққа қарай. Ва'алейкум ассалом. Енді бу яққа енді. Қадам, дадам. Бойлары баланс, соч қора, қош қора, өзбек. Расында өзбекмісіз? Өзбек. Е. Худди олдиндан билганди, келин бола оқ киенганди, гулам қора. Гулам оқ номма. Гулам десам qora. Ismingiz nima? Daler. Daler. O, nima ish qilasiz? Dubayda ishlayman. Bo'ldi, ko'zingizni o'chiringlar, rozi kelin. Yilintirdim, qoldim. Shunaqa yuqori kayfiyatda o'tkazamiz, to'g'ri tushunasizlar. Xayolingizdagi qizning surati bor-ku, idealingizdagi o'xshaydilarmi? O'zlari emasmi ishqim, xuddi o'zlarimi? Nech foiz idealimdagidek. Ko'rinish idealdagidek. Lekin qolganini dunyo qarashi gaplashib ko'rib bilasiz. Bilasizmi, hozir sovuqda sizni prichoskangiz buzilishi mumkin. O'shaning uchun ichkariga marhamat. Ko'rsatuvga kelishdan maqsad o'zimga munosib odam bo'lsa, gaplashib ko'rib, tanishish boshlanishi menda yaxshi boshlandi. Ko'rinish jihatidan men o'ylagandek o'zim yoqdi. Qani, bitta taxmin qilib ketdinglar mana shunda mana hozir kelin roziyu menimcha, to'g'rimi? Undoq qildiring. 90% rozi. Mayli, bo'lmasam biz ham ichkariga kiraylik, sovib ketdik. Yaxshi bo'linglar. Yaxshi
keldiniz mi? Yaxshi, rahmat sizga. Rahmat, yaxshi. Ishlaysizmi, o'qiysizmi? Hozircha ishlayman Turkiyada. Oilamiz bilan o'sha yerdamiz-da. Nima ish qilasiz? Butikda ishlayman. Kim kecha ayollarniki. O'zingizchi? Men ham ishlayman. Qayerda? Dubayda, kompaniyada. Uylantiryapsizlarmi uni? To'y bo'layaptimi? Menga hali aytmagandi to'y haqida. O'rtog'im to'g'risi yaxshi inson, hazilkash, ya'ni kommunikatsiyasi kuchli. Har odam bilan chiqishib keta oladi. Ko'p vaziyatlarda bir-birimizni tushunamiz. Har xil vaziyatlarda, situatsiyalardan bir-birimizni olib chiqib ketamiz. Bir-birimizga ko'p hazil qilamiz. Ba'zida shu hazil orqali tortishib qolgan paytlarimiz ham bo'ladi. O'qimaysiz-a? Xudo xolasa beringiz o'qishga topshiramoqchida. Qanaqa o'qishga topshirmoqchisiz? Bu yog'ini endi o'ylab ko'raman, qarayman. Qaysi yo'nalish yaxshi bo'lsa, shu yo'nalishga topshiraman. Dubayda ishlar ekan, ishlari ham juda ham yaxshi. Topish tutishi o'zi gapirib berdilar hammasini. Ancha yaxshi kompaniyada ishlar ekan, oilani bemalol boqa oladigan, mas'uliyatni his qiladigan yigit. Maktab bitirganmisiz, kollejmi? Men tushunsam oddiy maktabdan xoreografiyaga o'tganman. Xoreografiyada уже 4 yil o'qib bitirdim. Milli raqs bo'yicha uyoda. Nega aynan xoreografiya? Yoshligimda qiziqqanman de raqsga. Ezdagilar indamaganmi? Ruxsat berganmi? Ruxsat berishgan o'zlari chunki o'zimda talant bo'lgan maktabda ham bo'lsa. Charos bilan ijtimoiy tarmoqlarda tanishganmiz. Odatda uni sahifalarini kuzatib borardim. Kiyimlarni reklamasida ko'rib qoldim. Shu bilan yozishib tanishib ketganmiz. Charos ochiq ko'ngil, samimiy, quvnoq qiz. U pazanda, uy ishlarini ro'zg'or tutishda juda yaxshi biladi. Kelasi yil inshaalloh o'qishga kirib talaba bo'lsa, menimcha u oila qurishga tayyor. Endi qaysi o'qishni topshirmoqchisiz siz? Endi hozir Istanbulda Kent universiteti bor. Unda hozir ko'rib chiqyapman hamma fakultetlarini. Kompyuter muhandisligiga topshirmoqchiman. Nega aynan shu sohani? Bilmadim. O'zim o'rgangim keladi. Kompyuterni uncha yaxshi bilmaganligim uchun ham ikkiga o'ta hozir Timbodi hozirgi paytda kompyuterga juda ham e'tibor ko'p internetga. Aslida doktorlikka ham qiziqar edim. Nega o'zingiz qiziqishdan ketmaysiz? Yo'q, uni ayta olmadim. Juda qiyin ekan doktorlik. Oxirgacha yetolmadim. Qanaqa savollaringiz bor menga? O'zi sportga qiziqasizmi? Sport bilan shug'ullanmayman, lekin suzishga boraman. Men ham o'zi suzishni yaxshi ko'raman sportlardan, faqat suzish, ekan shu gimnastika. O'shalarga qiziqaman. Qachon ketgansiz Dubayga? Ancha bo'lganmi? O'sha 1,5 yil bo'ladi, xudo xolasa. Siz o'zingiz qachon ketgansiz? Menga o'sha 2 yil. Uydagilar o'sha yerda bo'lgani uchun meni ham u yoqqa olib ketishdi. Ularning yonligida bo'lish uchun. Endi u yoqda butun umr yashashmi yoki bu yoqqa qaytib kelishadi? Yo'q, keyingi yil qaytib kelamiz-a. Idealingizda turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Har qanday muammoda birga hal qilish, ikkin birgalikda maslahat qilish, hamma narsani masalan uydagi muammolari, og'ir vaziyatda, yomon vaziyatda tashab qo'ymaslik, ikkigin meni xarakterimni ko'tarishi, injiqligi bor bir ayol kishini jahli chiqishi bor. O'shanga to'g'ri qarashi. Og'ir vaziyatda yomon vaziyatda tashab qo'ymaslik deyaptilar. Ayol kishi injiqligi bor, xarakterimni ko'tarish kerak deyaptilar. Ha, ko'taringlar ayol kishining xarakterini. Asri ovqat qilmanglar, uy tozalamanglar, biz xarakterlarni ko'tarib, ovqatni ham o'zimiz qilib, pulni ham o'zimiz topib, o'sha sevgi bo'ladi. Mixki ildim unaqa sevgi. Oldin 60-da kimdirlar bo'lganmi sizga? Baba hammani 60-i qiziq. To'g'ri. Men 60 bilan emas, bugun kunni yashayman. Chunki menga o'tib ketgan narsa qiziq emasdi. O'zingizcha. O'zingizga gapirish kerakmi 60 haqida? Yo'q, to'g'risi. Nega? Men o'zimni 60im haqida boshqalarga gapirishim mumkin, lekin boshqalarning 60iga qiziqaman. Yaxshi ko'rgan insonim bo'lgan, lekin u bilan gaplashishga naqa bo'lmagan. Odamni ko'ngida turadi-yu, qanaqadir yoqtirgan odam, voy mana shu naqa ekan deb. Oldin bo'lgan baribir menda ham. Lekin o'zim uyalganman, o'zim gaplashmaganman. Oldin uchrashuvlarga chiqqanmisiz? Bunaqa uchrashuvga chiqmaganman. Lekin do'stona baribir bo'lgan. Qanaqa do'stona? Oddiy sinfdoshlar bilan, masalan, aylanishlarga chiqar edik, maktab paytlarimizda, parklarga aylanib qizlar bilan bir o'zimiz emas, endi ko'pchilik bo'lib chiqar edik. 10 yildan keyin o'zingizni qanaqa tasavvur qilasiz? Ay, 10 yildan keyin, oho. Katta ayol bo'laman unda. Bilmadim, to'lishgan bo'lamanmi, yo'qmi, uni bilmayman. Lekin bolalarim bo'ladi. Yaxshi umr yo'ldoshim. Keyin o'zimni biznesim, men ham o'zim biznesim bo'lishini juda ham xohlayman.
Lekin o'zim harakat qilib ko'rmaganman bu narsaga. Xohlasa kelajakda o'zim sekin harakat qilib ko'rmoqchiman. Ayolingizni qanaqa tasavvur qilasiz? Masalan, fe'l atvori. Unga qanaqa qaraysiz, masalan, injiq bo'lgan paytlari? Men o'zim ko'rinishdan xushchaqchaqman, lekin har xil vaziyatga ko'nikib ketaman. Shuning uchun qanaqa vaziyatda bo'lsam, u vaziyatdan chiqib keta olmaymanda. Injiq bo'ladimi, xafa bo'ladimi, xursand bo'ladimi? Xursand bo'lganda xafa qilib qo'yishim mumkin, xafa bo'lganda xursand qilib qo'yishim mumkin deydi bola. Xafa bo'lganda gul olib kelsin, shirinlik olib kelsin, qiz bola bittada xursand. Mashinada shu gul, shirinlikdan bor. Nega? O'zingiz tasavvuringizdagi odam bo'ladi bola. O'sha inson qanaqa bo'lishi kerak? Xarakteri juda ham og'ir emas, juda ham yengil emas. Kerakli vaqtda hazilkash, kerakli vaqtda jahldor. Ko'proq o'zim hazilkash yaxshi ko'raman. Tashqi ko'rinishidan tabiatan go'zal, chiroyli bo'lishni xohlaydi. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Men ko'pincha fe'l-atvorga ko'proq qarayman. Shu. Yaxshi. Agar mabodo taqdir taqozosi bilan o'zimni kasbimga qaytib qolsam, raqqosalikka qaytsam, ishlasam, ili qanaqadir bolalarga o'rgatish yoki o'zim kirsam yoki qanaqadir raqs yo'q, agar o'qituvchilik sohasida bo'lsa-ku, mayli, musiqaga yomon qaramayman, lekin agar o'ynab boshqa joyga chiqish kerak bo'lsa, yo'q, musiqaga men qarshiman, chunki narsa menga to'g'ri kelmaydi, xolos. Suhbat davomida ko'p takrorlangan mavzu meni kasbim bo'ldi. Raqqosaligim. Raqsni davom ettirmoqchiligi yoqmadi. Men ularga o'zimni fikrim yetdi, menda ular o'zini fikrini bilmadim endi. Nima bo'ladi? Men aslida o'z raqqosalik kasbini oldindan tashadim, 2 yil bo'ldi. Lekin mabodo qaytib qolsam deb ularga savol berganda ular norozi bo'ldilar. Lekin ishlashimga, shaxsiy biznes qilishimga qarshi bo'lmadilar. Ishlatishga ko'yindi, unaqa ja qarshi emasman, lekin menga qolsa ishlamagani bir tarafdan yaxshiroqda, o'zim ishlagani yaxshi. Yaxshi gaplar gaplashyapti, lekin keling, oldilariga kiramiz ularni. Xo'sh. Bo'l, bo'ldi, kiramiz. Yeching, eshitdingiz, yetarlicha eshitdik. Biron gapini qo'yaverasizmi? O'zbekiston voy. Uyalmaysizmi shu gapni gapirishga? Ular fikrini bilmadim, ular menga yoqdi. Lekin yana bir marta uchrashib ko'rish niyat bor. Ko'nglimdan joyi oldi desam, u yog'i bo'lmadi, keyin safar ko'rishib o'zimizga xudo xolisa hal bo'ladi hammasi. Xo'p, sizlarni suhbatingizni eshitdik, xalaqit bermoqchiyammas edi, lekin men sizni qatta ko'rganman desam, raqqos ekansiz-ku. Mana sizni taniyman shunday. Juda ham madaniyatli suhbat bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas, hammasini eshitib turding. Bo'ldi, bayga olib ketding. Lekin u yog'ini endi o'zlari hal qiladi. To'g'rimi? Biz o'ylashimizcha, 2 yosh bir-biriga juda ham mos. Xo'p, sizlar nima qarorga keldinglar? Biz yana bir marta ko'rishib ko'ramiz. Lekin birinchi taassurot iliq bo'ldi. Zo'r bo'ldi, to'g'rimi? Yoqdi menga. Yaxshi. Birinchi taassurotlarim to'g'risini aytganda juda ham yaxshi bo'ldi. Muomalalar ancha yaxshi ketdi ekan. Gaplashish odoblari, masalan, menga yoqdi birinchi ko'rishda. Fe'li ham juda ham yaxshi. Ko'nglimdan joy oldi. Jizz aytgan narsa bo'ldi-da. O'ziga tortadigani bor. Daler va Charos juftligimiz. Bu juftlikka bir to'xtamga kelishga juda ham qiynalgan edik, lekin uchrashuvlari ham juda ham chiroyli o'tdi. Xarakter jihatdan, ko'rinish jihatdan, qiziqish jihatdan bir-birlarini to'ldirib turishdi. Bu juftlik aniq juda ham kuchli juftlikka aylanadi degan ishonchimiz ortiq suhbatlardan keyin juftligimiz qayta ko'rishishga va munosabatlarni mustahkamlashga kelishib olishdi. Juftligimizga baxt tilab qolamiz. Lekin to'yingiz bo'lsa bizdan ehtiyotsiz. Obязательно. Dubayga bilet tekin olib berasiz. Dubayga olib berasizlar. O'tirib gaplashganda o'zlariga ham aytdim, to'ydan keyin olib ketaman. Mabodda to'y bo'lib qoladigan bo'lsa, meni Dubayga olib ketsalar bo'ladi. Men o'zim chunki juda ham yaxshi ko'raman dunyo kezishni. Har xil mamlakatlarga borishni o'zim yoqtiraman. Bu galgi ko'rsatuvimizda qatnasha olmagan ishtirokchilarimiz ranjimasligingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Sizga yosh jihatidan va fe'l-atvor jihatidan to'g'ri keladigan keyingi ko'rsatuvlarimizda o'z juftingiz chiqqanda albatta sizni ko'rsatuvda yana kutib qolamiz. Azizlar, yana bir marta eslatib o'tamiz. Agarda sizda uchrashuvda ko'rsatuvda qatnashish istagi paydo bo'lgan bo'lsa, mana shu manzillarga o'zingiz haqingizdagi anketani to'ldirib surat jo'natishingizni o'zi kifoya eslatib o'tamiz. Ko'rsatuvda qatnashish mutlaqo bepul. Uchrashuvda ko'rsatuvda uchrashguncha.